Vau, Bavariyani ham o'yinchilari qo'ygan ekan bu. Nima qilib yuribdi bu yoqda yapon tilini bilmasdan? Qanaqa kelgan deb shunaqa ichida o'ylash ham mumkin-da. Nima deb o'ylaysiz? Shu qiz nega g'alati yuribdi? Eksperiment qilib ko'ramiz, qiziq, yordam berisharmikan? Hamma salom do'stlar, bugun men Tokioni bir noodatiy joyga ketyapman. Bu joyning nomi Harajuku ekan. Harajuku Tokioning ko'cha moda markazi sifatida dunyoga mashhur. Bu kvartal Shibuya'dan 2 km atrofida joylashgan. Hozir Green Card o'ynalyapti. Siz ham omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'ynab ko'ring. O'zbekistonga 5000 ta Green Card chiqadi, lekin mashinalarni qo'lga tushib qolmaydi. To'g'ri, o'zingiz bilmasangiz, registratsiya qilishni pul berib qildirasiz, lekin u mashinalar sizga kodni berishmaydi. Bir xil beradi, bir xil berishmaydi. Yutganingizdan keyin Green Card'ni suyunchi bering. Pul bering, shunda sizga kodini beramiz, yana pul talab qilishadi. Shunga Green Card'ni to'ldirmoqchi bo'lsangiz, meni tanishimga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana Telegram'i arzongina to'ldirib beradi, kodini ham sizga сразу beradi. Keyin o'sha tekshiradigan kun kelganda tekshirib bering desiz, o'sha kuni 6 oydan keyin tekshirish kuni keladi, o'shanda tashlab bersangiz, tekshirib ham beradi, yutganmisiz yoki yutqazganmisiz. Yaponlar modani yaxshi ko'rishadi. Bu yer aynan modaga qiziqadigan yoshlarga to'la. Bugun 1-oktyabr, lekin Yaponiya haligacha issiq. Mashi terlab pishib ketganman. Bu yerga yetib kelish unchalik qiyin bo'lmadi, chunki Yamanote Line'da joylashgan ekan. Yamanote Line'da esa asosiy hududlarga borish mumkin. Shibuya, Shinjuku, Ueno va hokazo. 10 daqiqada Harajukuga yetib keldim. Bu yerda Yaponiyada ancha yildan beri yashaydigan o'zbek bola bilan ko'rishishga kelishdik. Mana keldik deyotgan insonim. Assalomu alaykum. Sizmisiz? Yaxshi keldingizmi? Siz ham. Endi shu joyga keldik, gapirib berasiz, sekin-sekin. Tanishing bu bolaning ismi Zafqiddin. Hozirgi kunda Yaponiyada IT sohasida ishlaydi. Bu hudud haqida gapirishingizdan oldin o'sha haqida gapirib bering. Necha yildan beri Yaponiyadasiz? Yaponiyaga kelganimga adashmas 2007 bo'lsa, o'sha 6 yil bo'ldi. 6 yil bo'ldi. Birinchi kelganlardan ekansiz-da? Birinchi, juda birinchi deya olmayman, lekin kelganimizda uncha hali o'zbeklar sonuncha ko'p emas edi. Hali 1000 ta emas edi adashmasam. Endi qarang, boshida kelib o'qigani kelganmisiz, qanaqa bo'lgan? Ha, boshida shu qamaqatori Gakkoga kelganmiz, yapon tili maktabiga kelganmiz. Bir yil o'qiganman u yerda va o'z maqsad-maqsadiga kirish bo'lgan. Sal baland joyga anaqa xohlagan edim. Endi statsiya baland xohlagan edim, lekin birinchi topshirganimda uncha o'xshamay qolgan uchun сразу keyingi imtihonni kutib o'tirmadim-da, сразу ishga topshirib yubordim. O'zbekiston institutida o'qiganim uchun ishga kirish unaqa qiyin bo'lmadi proses. Boshida qanaqa ishlarda ishladingiz? Birinchi ishlagan ishim anaqa hamma biladi, Seiko degan brend bor Yaponiyada. Seiko soatlari eng dunyoda ham mashhur, menimcha eng mashhur soatlardan. Boshidayoq yaxshi bitta ishga kirgan ekansiz. Boshida ha, yapon tili ham yaxshiroq edi. O'zbekistonda o'rganib kelgansiz? O'zbekistonda o'qiganman-da. Shunda savol, endi kelmoqchi bo'lganlarga O'zbekistonda bilib kelish kerakmi yo nol bo'lib kelish kerakmi? Albatta bilib kelish kerak. Ish baribir bu yoqqa kelgandan keyin menimcha hech kim faqat o'qiyman, umuman ishlamayman deb kelmasa kerak. Bari ishlash uchun o'zini tirikchiligini ko'rishingda bu chetga chiqqan odam baribir uydan pul so'rasa endi bir sal noqulay narsada. Qiz bola bo'lsa boshqa gap, lekin o'g'il bola bo'lgandan keyin o'zini kunini o'zi ko'ra oladigan darajada bo'lish kerak. Ko'pchilik o'ylaydi, ingliz tilida gaplashsa bo'ladi deb, lekin unaqa emas. Yaponlar birinchi o'rinda Yaponiyada bari yapon tili turadi. Siz kompaniyangizda masalan 57 ta odamdan 40tasi ingliz odam bo'lib turib, 10tasi yapon bo'lsa ham, baribir o'sha kompaniyaga yapon tilini o'rganish kerak bo'ladi. Shuning uchun ham uyda til o'rganib kelsangiz, bu yerda qiynalmaysiz. Harajukuda butiklar, kafelar, do'konlar, restoranlar, bularning barchasi yoshlar auditoriyasiga qaratilgan. Yaponiyaning eng mashhur ko'chalaridan bittasi, menimcha eng mashhur desam ham adashmagan bo'laman. Nimaga mashhur bu yer? Birinchidan juda anaqa zamonaviy do'konlar, har xil kiyim-kechak, apparel deydi, yapon tili apparel deydi, shunaqa do'konlar, kosmetika. Umuman ko'rsangiz faqat yoshlar, yoshi katta odam deyarli yo'q. Ham odam ko'p ekan bu yerda. Juda ham odam ko'p. Biz hozir sal kechroq kelib qo'ydik. Biz buni to'g'risini aytganda, bu yerda albatta shu 11-12 yillardan boshlab shu shom paytigacha kelsa, menimcha o'zi 350 metr uzunligi, shu 350 metrdan ham menimcha yarim soatlardan chiqib keta olmaysiz kunduz kelsangiz. Nima deb o'ylaysiz, shu qiz nega g'alati yuribdi? Gap shundaki, bu erkak kishi. Men kelib bir g'alat narsani ko'rdim, hayron bo'lib qoldim. Erkak kishi ekan. Ayol kishining kiyimini kiyib olib, parilar taqib yuribdi. Nimaga bunaqa? Endi bu yerda o'sha cosplay deydimi? Menimcha shu
har xil shu animeni xarakterlarini, anaqalarni kiyib yuradiganlar ko'rasiz bu yoqda. Mana bu ko'chada har umma xarajchi ko'rayman. Bitta cosplay ko'rishimiz mumkin. Adashmasam bu haligi Demon Slayers bor. Klinok rastika shu Klinok degi haligi ismi kelmayapti. O'sha kaban kabanida. Harajuku rayonida ingliztilayotgan skautlar yuradi. Ular o'sha masalan filmlar, har xil jurnallar, har xil modellerlarni izlab yurishadi. O'sha uchun ham bu yerga har xil cosplayda, har xil ko'rinishda keladigan odamlar juda ham ko'p. Ya'ni o'zini ko'rsatish uchun kelishadi desa ham bo'ladi. Demak, model bo'lmoqchi bo'lsa, aktyor bo'lmoqchi bo'lsa, bu yerda atelab yurishadi. Aynan shu ko'chadami? Yo, bu ko'chada emas, aynan mana Harajuku rayonining o'zida. Keyin Harajukuning yana bitta zo'r fakt tomoni, bu yerda dunyoning eng mashhur brendlarining hammasi bor. Hammasini topa olasiz. Nimani topsa bo'ladi? Brendlar. Brend. Dunyoga mashhur hamma brend Harajukuda bor. Yo'q, brend o'zi yo'q desa ham bo'ladi. Yapon stilida. Aytganingizdek brendlar ana. Brendlar va o'zi jeans juda ham mashhurlar, tavsiya qilaman ko'pchilikka. Kiyimlari ham yaxshi, arzon. Ham ham bor. Ham arzon, ham yaxshi. Ham arzon, ham sifati zo'r. Bu yerda har ikkinchi magazin shirinliklar ekan. Shirinliklar. Yaponlar ko'proq ovqatni yaxshi ko'rishadimi yoki shirinlik? Shirinlikni yaxshi ko'rishadi. Sweeto, sweeto deyishadi adashmasam, sweeto deb. Shirinliklarni shunday ko'rsatib terib, reklamani yo'lini qarang. Ana o'rama. Marojin desa ham bo'ladi. Marojinami bu? O'ramas. Pizza deb o'yladim lekin men birinchi ko'rganim. Marojin nima deb bo'lmaydi, o'rab berishadi, har xil tanlaganingizni. Juda mazali narsa, yaxshi. Cosplay ham bor dedingiz, u qayerda aynan joylashgan? Aha, bu hozir Takeshita ko'chasida bizlar. Bu yerda ham topsangiz bo'ladi, lekin o'sha, ya'ni o'sha stansiyadan chiqqan, Harajuku stansiyasidan chiqqandan o'sha qator brend do'konlarini yo'li ketgan, o'sha yo'lda ko'proq. Bu hududga kelishni eng yaxshi kuni bu yakshanba. O'sha kuni cosplaylarni ham ko'rishingiz mumkin. O'sha haqida gapiravering. Hozirgi kunda qanaqa ishda ishlayapsiz? Hozirgi kunda SoftBank Group, mana ko'pchilik biladi. Shuncha dunyo mashhur kompaniya bu. SoftBank. SoftBank. Bu SIM karta. O'sha telefon, umuman bu SoftBank faqat telefon aloqa kompaniyasi emas, keng tarmoqli kompaniya. Bilsangiz, bu yoqda SoftBank, mana har xil Mitsubishi shunaqa kompaniya, ular ko'p tarmoqli hisoblanadi. Lekin ko'pchilikka baribir o'sha telefon o'sha SIM karta beradigan kompaniya sifatida mashhur. Men o'zim o'sha SoftBank Group tarkibiga kiradigan firmada ishlayman. Mani ishim mana programmist, ya'ni IT dasturchi. IT-shnik. IT-shnikman. Bir yil bo'ldi kirganimga. Ana IT-shniklar tushunsa, o'sha Java tilida programmistlik qilaman. Mani bilasizmi, Yaponiyada nima deb chaqirishadi? Java. Java. Java-san. Java-san. Nech pul topishingizni so'rasam, aytasizmi, aytmaysizmi? Nech pul topishim endi hozir sirmi, sir bo'lsa, dollarda aytsa kamroqda. Dollarda kam bo'lmaydi. Sirlamday bo'lmaydi endi. Endi motivatsiya bo'lish uchun, tomoshabinlarga motivatsiya bo'lish uchun. Endi yo, yillik aytadigan bo'lsam, yilligim 3.5 million yen desa bo'ladi. Bu kam hisoblanadi. To'g'risini aytaman, kam hisoblanadi. Chunki kirganimga 1 yil bo'ldi, aytganimda, hali bunaqa tajribam yo'q. Men umuman tajribasiz kirganman. Avval umuman IT sohasida o'qimaganman. O'zi soham iqtisod. O'zbekistonda o'qiganman. Bu sohada o'qimaganim uchun va tajribam kamligi uchun boshda zo'r o'sha bilsangiz ham, agar tajribangiz bo'lmasa, bari oylik kam bo'ladi, iloji yo'q. Bu zerikmayapsizmi IT sohasida? Yo'q, men ishim zo'r. O'zim nimaga bu sohani tanlaganman? O'zi uyda ishlayapman. Uyda o'tirib ishlayman. Uyda o'tirib ishlayman. Xohlasangiz dam olasiz, biror joyga borish kerak bo'lib qolsa, bemalol borib. Uyda ishlash baribir yaxshi tarafi ham, yomon tarafi ham. Yomon tarafi endi kelgan odam bo'lsa, yapon tilisi rivojlanmaydi, ya'ni gaplashmaydi deyarli. Uyda ishlaydigan odam deyarli gaplashmaydi. Mana o'zimda ham haftada faqat 2 kun 10 minutdan Zoom'da meeting var, xolos. Shunda gaplashaman shu firma odamlari bilan, qolgan paytda umuman aloqa yo'q. Eng muhimi, do'stlar, yoqtirgan ishingizni qiling. Balki oyligingiz baland bo'lar, lekin ish yoqmasa, hayotning qizig'i yo'q bo'lib qoladi. Faqatgina vaqtingizni pulga sotgan bo'lib qolasiz. Sizga bitta narsaga rahmat demoqchiman. SIM karta AU edi-yu menda. Siz aytishki, nima qilasiz AU'da? Rakutenga o'ting. AU'da 7000 to'layapsiz ekan. $50. Rakutenga o'tsangiz 3000 to'laysiz dedingiz. Yaxshi ham shuni menga o'z borib Rakuten, to'g'ri, ha? O'tkazib berdingiz. Shunda rostdan ham maslahat beradigan ekan-da, mana ko'pchilik bilmaydi, hozir Yaponiyada yurganlar ham bilmaydi menimcha buni. 7000 dan to'lab yotibdi. Agar Wi-Fi olishda hozir ko'pchilik qiynaladi, masalan, bezlimit internet menimcha hammaga kerak. Men asosan, ayniqsa menga kerak uydan ishlaganim uchun. Va Wi-Fi masalan olish sal, masalan, cho'ntak Wi-Fi deymiz, biz pocket Wi-Fi deymiz, uni olish sal muammoroq hozir.
O'sha uchun bizning internet ko'proq kerak. Bizning internet o'sha EU da ham, Softbank o'zida ham va NTT bor, Docomo. O'sha Docomo da ham qimmat juda 7000, 8000 atrofida. Va bu qimmat menimcha. Buni olib qarasa, endi kelgan odamga sen bo'lding. Shuning uchun Rakuten bor, Rakutenda atigi 3200 yen, ya'ni deyarli 50% dan ham kam. Ham zo'r ekan. Birinchi oyiga 1000 yen to'layman, lekin keyin 3000 dan olar ekan. Keyin Razdacha Wi-Fi da kimdir so'rab qolishi mumkin, tarqating desa, tarqatish imkoni ham bor. Cheksiz, cheksiz ekan. Softbank ishlatganman, Softbankda 300 GB gacha tarqata olaman. Xuddi shunaqa edi. Keyin haligi aytdingiz-ku, silka bor dediz, silka orqali odamlarga aytsangiz, u odamga ham pul beradi. Siz unga tavsiya qilganingizga sizga ham pul beradi. Shunaqa deb gapirib. Rakutenda Rakutenga aloqa azob bo'lsangiz, Rakuten simkasini ishlatsangiz, bemalol. O'rtog'ingiz bo'lsa, uni yapon tilida shokay deydi, tavsiya qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bir unga line, Yaponiyada line ko'proq ishlatiladi. Line oddiy SMS ham jo'natsa bo'ladi. O'sha link jo'natasiz va u linkdan kirib, Rakuten sim kartasi olayotgan paytda o'sha xodimga ko'rsatsa, o'sha xodim unga qabul qiladi va sim karta olgandan keyin kimgadir xohlagan odamiga 10 soniya telefon qilsa, adashmasam 3 oy, 2 oy yoki 3 oydan keyin sizga ham unga ham 7000 yen pointdan beradi. 7000 point. Ha, sizga ham o'rtog'ingizga. Shunga do'stlar, shu videoni tagida silkani qoldiraman. O'sha silkani olib Rakutenga borib ko'rsatsangiz, sizga ham pul berar ekan. Men ham qandaydir foydalanib qolaman va ikkinchi yo'li silkani topish yo'li Telegram kanalimga ham joylab qo'yaman. O'sha yerdan topishingiz mumkin bo'ladi. Harajuku ko'chalaridagi magazinlarda nafaqat oddiy odamlar kiyinishadi, balki mega yulduzlar ham. Misol uchun Lady Gaga ham bu moda markazidan kiyingan ekan. Yaponlar Koreyani kiyinish modasini ham yaxshi ko'rishar ekan va albatta Amerika stili ham bu yerda o'ta mashhur. Bir magazinga kirdik, rostdan ham kiyimlar bir-biridan sifatli va chiroyli. Menga ko'proq shu kiyim yoqdi, chunki binafsha rangini yoqtiraman. Kiyim narxi esa 450 ming so'm. Bu yerda juda ham ko'p kiyimlar ekan, har bitta kiyimni o'ziga yarasha bir boshqacha stil ekan. O'zi qayerdan olib kelasizlar kiyimlarni? Hammasi Yaponiyaniki emas, chet elniki ham bor deyapti. Mani sezishim bo'yicha bu qanaqadir amerikanskiy stilga o'xshaydi, shundaymi? Shunday narsalar ham bor. Qara endi o'zi kiyimlarni bu yerda sizlardan optim olsam bo'ladimi sotib olsam? Don ano hokano misei toka kurabete nedan va dou desu ka tte ma yasui ka. Seiki no nedan da tomimasu. Byoda narxlar arzon, juda ham zo'r deb. Shunda ham boshqa nimalarga nisbatan arzon deb o'ylayman. Yo, demoqchimanki, ko'pgina ko'pgina olsam bo'ladimi biznes qilish uchun? O'zimni davlatimda sotaman. Ha, moshik bo'ladi kina. Ha, bo'lmas ekan. Ha, faqat bitta narsa olish mumkin. Yo, ko'p narsa olsa ham arzon qilmas ekan. Ha, yo'q, yo'q, bo'ldi, o'zi sotishadi arzon. Ko'p narsa olsa bo'ladi, farq yo'q. Demak, do'stlar, yaqinda men biznesmen bo'lib ketaman. Kimdirga kerak bo'lsa, mana zakaz qilishingiz mumkin. Biznesni Javohir Zokirov boshladi. O'zi bu yerda Yaponiyada kiyimlar arzonmi yo qimmatmi? Yo, arzon yo qimmat deyish qiyin. Arzon kiyimlar ham bor, qimmat kiyimlar ham bor. Agar o'sha qimmat brendlarning kiyimi bo'lsa, umuman chet el masalan, Louis Vuitton bor, Nike bor, Adidas bor, boshqa chet el brendlari qimmatroq deb o'ylayman. Menimcha boshqa davlatlarda ko'rganman, Koreyada ko'rganman masalan, narxlar bu yerda sal qimmatroq deb o'ylayman. Lekin arzon mana o'zining brendlari bor, Uniqlo bor, yoki boya ko'rdik, jeans brendi bor. Ularda arzon. Ya'ni arzon kiyimlar topishingiz mumkin, qimmatini ham. Ya'ni bitta masalan, men o'zim ko'proq o'sha jeans yoki Uniqlo brenddan ham kiyinaman, jeansdan ko'proq kiyinaman. Menga narxlari ham qulay, ham kiyimlarni sifati ham yoqadi o'zimga. Yo, menga prosta Instagramda juda ko'pchilik yozadi, Yaponiyaga ketyapmiz, kiyim O'zbekistondan sotib olaylikmi yo borganda sotib olsa ham bo'ladimi deb so'rashadi-da. Men shunga qanaqa javob bergan bo'lardingiz? Endi agar sifati muhim bo'lsa, bu yoqda olgani yaxshi. Narxlari ham boyatganda shu Uniqlo yo boshqa o'zining brendlarida hamma joyda bor. Ular GU degan brendi bor. GU deyishadi. O'sha yerda narxlar menimcha arzon. Juda ham arzon. O'zbekiston bilan uncha farq qilmaydi deb o'ylayman, lekin sifati zo'r. Yaponlarda o'zi xarakteri yo'qdi. Qandaydir odamgarchilik, chestnilik degan narsalar bu yerda birinchi o'rinda turar ekanda. Lekin ko'proq yashasang, asl qanaqaligini bilib olasan deb ko'pchilik aytishdi. Shunda siz mana 6 yildan beri yashayapsiz. Yaponlarda birinchi plus tarafini gapirib bering, keyin esa minus taraflarini gapirib bering. Plus tarafi boya o'zingiz ham aytdingiz, birinchi o'rinda bor chestniligi, ya'ni umuman o'sha pul masalasida boshqa mana shu ishga aloqador masalalarda umuman chestni, man bir biron haqiqiy xiyonat qilmaydigan desa ham bo'ladi.
masakatın ayamaydı sizden, iş hanada mıydı? Yaxşı karakterliyim, yaman karakterliyim bo'ladi. Lekin o'sha asosan sizden, o'z kirgan iş hanayızda, sizden oldun ki yani işleye digerler. Masakatın hem çıkanan masakatın hem ayamaydı. Fakulayan adamdan bir de yordam sorak görüyün, bronca oyunu söyleyin, eksperiment için. Daha iyi tabii koşmuyor mümkün de başka cevap getirmiyor mesela. Hakikat eksperiment görüşümüzden mümkün. O zaman o uzağıdan optrasız. Ben bir ortasından sorayım, ben bir yerde metro kayırdı deyip sorayım. Siz bana uzağıdan... Metro kelip öldü mü? Yok, yani ben bilmiyim ben. İnastrayan ondan ben değil mi? Haricilik mi? Bir ortasından tohtatıp sorayım. Siz o tarafta ol etken bulasın ben. Üçtasından sorayım ben. Lekin bitti de sırası yordam verirse demeye köpçülüğü yordam verirdi bir yerde. Yapondan sorayım da. Yapondan sorayım ben. Git. Eksperiment kılıp yoramız, kızlık yordam verişer mi ikin? Sorry, do you speak English? Where is the subway here? Birincisi okşamadı. Sorry, do you speak English? Where is the subway here? Subway. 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 Yes, I have to go to Meguro. Meguro? Yes. Subway in Meguro? No, I mean, densha. Densha. Oh, okay. I thought the fast food. Oh, no, densha. I mean, I need densha, yes. Okay, to Meguro. To Meguro. I think you can get the JR train. JR? You mean this way? Yeah, the green one. Taxminan 3 daqiqa menga yo'lini tushuntirdi. Qayerga o'tirishimni, nech pul bo'lishi, xullas yordamni yurakdan berdi. Oh, thank you very much. You're so kind. Sorry, do you speak English? Densha, doko desu ka? Densha. Over there. Meguro is okay, sir? Meguro? I have to go Meguro. Bu yigit esa qayergadir shoshilsa ham yordam berib ketdi. Okay, thank you very much. You're kind. Zaqiddin aka, yaponlarning yana qanday plus taraflari bor? Endi asosan menga o'zi yoqadigan plusi shu ikkita. O'sha men odamgarchiligi, mana shunaqa yordam berishi, ko'cha-ko'yda mana ko'rdingiz, ikkita odamdan so'radingiz. Indamasdan ketmadi-da. Siz ingliz tilida gapirasizmi, yapon tilida xohlagan tilingizda gapirsangiz ham, undan tushuntirishga harakat qilishadi. Bir marta menda shunaqa voqea bo'ldi. Endi kelganimda bir qizdan so'radim, haqiqatan yordam so'radim, qayerda dedim, shu joyda dedim. Bilmayman dedi, ketdi. Keyin haligi qiz 3 minutdan keyin topib qalichadi, shu yerda ekan deb aytib menga tushuntirib berdi, qarang. Shunaqa, keyin o'sha birovni haqiga xiyonat qilmaslik. Korrupsiya yo'qligi. Ishxonada ham, boshqa joyda ham siz o'zingizni kuchingiz bilan bemalol ko'tara olasiz, tanish bilish degan narsa yo'q. Endi bu avvaldan bor bo'ladi. Endi bekordan bekorga iqtisodi, men kuchli davlat emas Yaponiya. Shu narsalar mehnatkashligi. Shu plyuslar asosan ayta olaman. Minusi? Minusi ham ikkita, eng yoqmaydigan minusi menga ikkita. Birinchidan, yaponlarni siz tashqi bilan ichki dunyosini umuman katta farq qilishi. Siz masalan ishxonada birorta yapon bilan o'rtoq bo'lib, endi masalan birga ichga kirdingiz, yoki umuman maktabda ham, institutda ham o'rtoq bo'lib, zo'r qalin bo'lasiz-da, u tashqariga chiqqandan keyin umuman boshqa odamga aylanadi. Даже menda shunaqa bo'lgan, ishxonada eng yaqin bo'lib ketgan odamlarim bo'lgan, o'sha avval, bu juda avvalni gapi. Juda yaqin bo'lib, deyarli o'zim tengi bolalar edi. Lekin ko'chada bir kuni bittasini ko'rib qoldim, birga kelyapti yo'qdan, to'xtatib, qalaysan desam, indamay o'tib ketdi-da. Indamasdan. Даже bir qaram ham qo'ymadi. Shunda to'xtatib, yana undan keyin to'xtatib, qalaysan, yaxshimisan? Endi ko'chada ko'rishib qoldik, unaqa-bunaqa deb so'rashmoqchi edim, indamasdan o'tib ketdi. Lekin ertasi kuni ishga borgan kunimiz, yana hech narsa bo'lmaganda gaplashib ketyapti-da. Kecha so'ramadingizmi? Yo, gapirib o'tirmadim. Endi nima deysiz endi? Yo, u paytda yo nastrinasi yo'qmi degan. Yo'q. Bular shunaqa. Bularni любой odamdan so'rasangiz aytadi, xohlagan odamingizdan. Ichki dunyosi bilan tashqi dunyosi umuman farq qiladi. Ya'ni ichida nima sizga tashqi tomondan yaxshi gapirish mumkin, lekin ichida nima deb o'ylayotganini siz bilmaysiz. Keyin Yaponiyada o'sha xiniku degan so'z bor. Endi o'zbekchasiga nima desak bo'ladi buni? Xiniku degan so'z bor. Sizni bir masalan oddiy misol qilib aytadigan bo'lsam, siz biror Yaponga sinmasang desangiz ham, konnichiwa oddiy so'zni aytsangiz ham, sizga u nihongo jozu desin, ya'ni yapon tilingiz juda ham zo'r ekan deb kompliment qilish mumkin. Lekin ichida umuman shundan boshqa so'zni bilmaydi. Bu nima qilib yuribdi bu yoqda yapon tilini bilmasdan, qanaqa qilib kelgan deb shunaqa ichida o'ylashi ham mumkin-da. Siz bilmaysiz bu narsani. Ya'ni ichki tomondan yaponlar umuman boshqa, tashqi tomondan umuman boshqa. Shu menimcha bu eng katta minus deb o'ylayman. Bu degani 200-lamachilik deganimi? Shu aynan shu narsa shunaqa deb ataladimi? 200-lamachilik desam bo'ladi-da. Ikkinchisi ham endi xarakter deymizmi? Yaponlarni bu so'zsiz bir narsani so'zsiz bajarishi ishxonada, maktabda, davlatda. Bu narsa kimlardir uchun plus deyiladi, lekin bu men uchun minus deb o'ylayman. Ular masalan siz oddiy bir
joyda qo'shimcha ishlayapsiz? Masalan, do'kondami, boshqa joydami? Nimadir masalan qoida chiqarishadi tepadagilar. Boshliq mana bitta qoida chiqardi, shuni so'zsiz bajarishadi. O'z narsa masalan, menga yoqmasligi mumkin. Menga yoqmasligi mumkin. Men uni aytmoqchi bo'laman, lekin yaponlar shu yoqmasa ham shu narsani aytishmaydi, so'zsiz bajarishadi. Ya'ni ruschada aytganda, sam nemasa qilib ko'rishmaydi-da, nimaga bu narsa chiqdi, bizga nima foydasi bor? Bu so'zsiz qabul qilinadi o'sha narsa. Bu narsa men uchun minus. Ertaga masalan sizga polni qizil kiyimda keldi-da ishxonaga. Sizga qizil kiyim yoqmaydi. Umuman yoqmaydi sizga. Lekin qizil kiyimda borishga majbursiz. Nimaga qizil kiyim kiyishim kerak? Buni kimga foydasi bor? Nimaga kiyapman? Bu bizani o'sha qilayotgan o'sha olayotgan foydamizga, do'konimiz foydasiga ta'sir qiladimi? Yoki birorta klientdan shunaqa shalba bo'ldimi? Deb shunaqa savollar yo'q. Yo'q, qizil kiyib kelasan deydi, qizil kiyib keladi. Bo'lmasa sotib oladi. U qimmat turadimi, arzon turadimi? Men oddiy misol qilib aytayapman. Lekin haqiqatda shunaqa. Nima deb o'ylaysiz? Balki shuning uchun ham davlat shunaqa kuchayib ketgan. Endi baribir odam sal bir o'zini fikrini bildira olish kerak deb o'ylayman-da. Baribir o'zini fikrini bildira olish kerak. Oralaringda kim futbolga qiziqadi? Harajukuda aylanib yurganimizda futbol magaziniga ko'zim tushib qoldi. Bu yerda eng mashhur futbol jamoalarini formalari sotilar ekan. Men bilasizmi qaysi jamoaga qiziqaman? Tottenham. Tottenham. Faqat bitta Son degan koreyalik futbolchi bor-u, o'sha o'qadi menga, zo'r futbolist. Odamgarchiligi ham zo'r u futbolistni. E, yaxshi ham o'ynaydi, yomon tez ham o'ynaydi. O'shani topinglar, formasi bormikan? Bu kiyimlar originalmikan? Sifati yaxshiroq. Qimmat mana. Yo'q, ham qimmat ekan, qarang, 19470 yen. Lekin vau. Sifatini qarang. Arsenal, dadam Arsenalning muxlisi. Oling. Dadam juda yaxshi ko'radi. Ye. Buni senda nimasi? Bu rostdan ham qo'yilgan. O'sha futbolist rostdan ham shu yoqqa kelib qo'yganmi? Kim endi? Mana savdo uchun emas deb qo'yishib, sotilmaydi deb qo'yishib. Sotilmaydi. Vau. Bu fut qanaqadir mashhur. Orqasini ko'ring-chi kim? Futbolchini. Mancha men Bavariyani qamana qilar qo'yganmiz. Ha, orqasini o bo'lmasa. Ha, hamma futbolchilar qo'ygan. Vau, Bavariyani hamma o'yinchilari qo'ygan ekan bu. Ana sizga. Ana content. Bu esa bu Yaponiyani. Yaponiyada futbolga qiziqishadi, faqatgina o'zini jamoasiga juda qiziqishar ekan. Bir Yapondan so'radim. Qaysi futbol jamoasini qadrlashga kuchli juda. Ana qilasiz deganimda o'zimizni milliy terma jamoaga muxlislik qilaman deb javob berganim. Masalan, Iris qatib. Tottenham. Tottenham no arari masu. Kuba. Tottenham. Son no ana son. Hozir Tottenhamni futbol kasini ko'ramiz, ko'ramiz hozir. Nima, kuritasiz? Richarlison. Ha, narxoda. Anisan. Son. Ko'rayapsizlarmi do'stlar, mana Son juda ham mashhurligidan sotilib ketgan. Boshida shu bolani anaqasi familiyami, ismi bilmayman, lekin ayta olmasdim. Mbappe. Boshqacha aytardim. Demak do'stlar, sizlarga forma kerak bo'lsa, bemalol menga zakaz qilishinglar mumkin. Men sizlarga xohlaganlaringizni olib jo'natib yuboraman. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Chunki qizig'i oldinda.